وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِّن قَبْلِكَ مِنْهُم مَّن قَصَصْنَا عَلَيْكَ وَمِنْهُم مَّن لَّمْ نَقْصُصْ عَلَيْكَ وَمَا كَانَ لِرَسُولٍ أَن يَأْتِيَ بِآيَةٍ إِلَّا بِإِذْنِ الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ثم أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah subhanahu wa ta'ala bütün xalqimizni, Türkistanlıqni zulümdən qutquzuşqa kuch-quvvat, irada ata qilsin. Allah subhanahu wa ta'ala hammamizni Qur'oni Karimdagi qissalardan yaxshi foydalanib, hayotimizda tatbiqlab, to'g'ri yo'lda xizmat olib berishga nisib qilsin. Bugün Qur'oni Karimdiki qissalar degan darsninki 3-chi qismi. Oldingi 2 qismda ئادەم ئەلەيھىسسالامنىڭ yaratılışı, Havva anamızın yaratılışı. 1-chi qism. 2-chi qismda şeytan bilan ئادەم ئەلەيھىسسالام o'tirisidagi kurashninki arq ko'rinishi haqida to'xtalgandik. Bugungi darsda inshaalloh İblis alayhilla'na bilan ئادەم ئەلەيھىسسالام o'tirisidagi kurashninki amili maydoni bo'lgan İblisninki ئادەم ئەلەيھىسسالامni va ayolini yo'ldab, aldab, azdırıp Allah cheklagan ishni qilishga sabab bo'lganligi, shu sababdan manguliq ne'mat, mukofot o'rni bo'lgan jannatdan ishkililarninki qo'g'ilinishiga, jannatdan chiqarilishiga sabab bo'lganligi haqida to'xtalamiz. Allah subhanahu wa ta'ala İblis alayhilla'nani jannatdan qo'g'ilgandan keyin Allah'ның buyrug'ini ijro qilmaganligi sababdan yo'g'onchilik qilib, takabburlik qilib jannatdan qo'g'ilandi. ئادەم ئەلەيھىسسالام bilan Havva anamızınço Allah subhanahu wa ta'ala jannatga o'rinlashtirdi. Bu ikkilan jannatda yashadi. Shuning uchun bu haqda Allah subhanahu wa ta'ala Qur'oni Karimda وَيَا آدَمُ اسْكُنْ أَنْتَ وَزَوْجُكَ الْجَنَّةَ فَكُلَا مِنْ حَيْثُ شِئْتُمَا وَلَا تَقْرَبَا هَذِهِ الشَّجَرَةَ فَتَكُونَا مِنَ الظَّالِمِينَ. Bu işkeylen hitap qilib, ey Adem ve Havva işkililanla cennette hatırcam yaşanla. Nimini xalisanla şunu yanla. Nimi işini qiyğınlı kelse şunu qılınla. Sizler bu yerde erkin. Qandaq paydalansanla, qandaq lezzetlensanla cennet nimetlerden bu sizlerge berildi. Lekin sizler ma daraxtning yeniga kep qalmanglar. Yani ma daraxtning mevstincho qat'i yeb qalmanglar. Agar sizlar mush daraxtning mevsini yeb qalsanglar, o'zinglar ziyon tortsizlar. Debcho buyurdi. Buyurgandan keyin bular shunda xotirjam yaxshi yashayotdi. Lekin shayton İblis alayhilla'na bularninki bu ne'mat, bu rohat farog'atda yashashig'icha chidayolmadi. Bularninki rahat farog'atda xotirjamlik bo'lishi buning ichini qaynatdi. Chidimidi, hasad qildi. Hasad qilib bu ikkilanni kusildab gap qilib, asta bo'sh gap qilib yurib aldashqa başladı, aldashqa urindi. Bu haqda Allah subhanahu wa ta'ala sura A'rafda فوسوس لهما الشيطان degan bu vasvasa degan nima desa, kusildab, pichirlab gap qilish, nayt xuddi, nayt kuyingan shaklda nayt bosh gap qilib bularga vasvas qilish boshladi. فوسوس لهما الشيطان وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين. Nima deb bularni oldi, nima deb goldi desa şeytan. فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما. Bularninki avratlarının içilib qilishi, bularning ayıplarının içilib qilishi,
Allah'ın buyrug'ini icra qilmaganlikdan iborat mush kamchilikning echilib qolishi, avratlarining echilib qolishi uchun bularni kushkuritdi, oldi. Vasvas qildi. Nima deb vasvas qildi desa, ey Odam va Havvo, sizlarning farvoydigoringlar bu daraxtning mevasini yeyishdan sizlarni to'sashdagi asosli maqsad, g'oya, sabab nima desa, Allah subhanahu va taolo sizlarningki bu daraxtni yeb malaika bo'lib qolishingizni yomon ko'rdi va shundaqla mangu mush jannatda yashashingni yomon ko'rib shun chekildi. Ya'ni sizlar bu daraxtni yesanglar malaika bo'lasizlar va shundaqla manguchu mush jannatda o'lmay yashaysizlar deb mush uslub bilan oldi. Demak, şeytan bu yerda Adem Aleyhisselam'da ve Havva anamızda bütün insaniyetde boğan bir xil micaz tabiat var. O bolsa nima desa, insan üstünlükni, mertebesinin yuqori bo'lishini, huquq mansabni ve shundaqla uzun yashashni, bolsa o'lmay yashashni yaxshi ko'rdi. O'lmay yashashni suydi. Shu yashash, uzun yashayman deb yoki uzun mansabga, yuqori mansabga, yuqori o'ringa, ijtimoiy obro'yga erishiman deb nurg'un insonlar nurg'un xatolikni, nurg'un Alloh subhanahu va taolo cheklagan ishlarni qiladi. Shayton mana insonning tabiatidagi mush tuyg'uni qo'zg'idi bu yerda. Sizlar bu daraxtning mevasidan yeysanglar, mangu qolasizlar, o'lmaysizlar, farishta bo'lib ketasizlar deb mush mijaz, mush tabiatni qo'zg'idi. Shu sababdan Odam bilan Havvo anamiz xatolashib qoldi. İkinci sebebi bularni ham qasam bilan oldi. Ve qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Şeytan bular qasam qilib turib, Alloh bilan qasam qilib turib, men sizlarning manfaatingni ko'zlab mush gapni qilyapman. Sizlarningki mangu yashashingni, sizlarning mushu yuqori martabada mangu qilishinglarni yaxshi ko'rganligimdan, sizning manfaatinglarni deb mushundaq nasihatni qilyapman. Men sizlarga ko'nganlikdan deb qasam qildi. İbn Abbas rahimahulloh deydi, şeytan bu yerda bu ikkalanini qasam bilan oldi. Chunki Odam alayhissalom u vaqtda biror maxluqning Allohning nomi bilan yolg'ondan qasam qilishini o'ylab boqmagan. Allohning nomi bilan yolg'onchilikni qilamdi, yolg'ondan qasam qilamdi deydigan bundaq narsa Odam alayhissalomning aqli qat'iy kelmagan. Şuna olan bu şeytanın yalgan qasamiga ishinib qolgan. Üçüncü bir sebep Adem Aleyhisselam'ın bu yerda Allah'ın buyrug'ini unutib qolib, bu şeytanın aldam xaltisiga tushib qolishidiki, Adem Aleyhisselam Allah'ın bu buyrug'ini şeytan ashuna davagandan keyin voy anda manda deb kusildab unutib qolishiga sabab bo'lgan. Şun Kur'an-ı Kerim'de yani bir ayette وَلَقَدْ عَهِدْنَا إِلَى آدَمَ مِنْ قَبْلُ فَنَسِيَ وَلَمْ نَجِدْ لَهُ عَزْمًا. Biz bundan burun Adem Aleyhisselam'a ma daraxtning mevasidan himanjima deb mushunga buyurib alohida va'da olgandik. Lekin Adem Aleyhisselam Allah bergan bu va'dasini Adem unutib qoldi. Adem Aleyhisselam'ning bu buyruqni, bu va'dani saqlashda irodasi taz joyida kuchliq bo'lmadi. Shu sababdan unutib qoldi deb tasvirlagan. Demak, qasamni qilavergandan keyin bu qasamning o'zi Adem Aleyhisselam'ning bu buyruqni unutib qolishiga ilib bordi va shundaqli inson tabiatida, mijozida tepiladigan ustunlikni, huquq mansabni, uzun yashashni suyashdan iborat bu tuyg'uni şeytan bu yerda o'zining asal so'zlar orqali qo'zg'ab chiqdi. Shuning bilan bular bu daraxtni yedi. Yegandan keyin nima yuz berdi desa, فَلَمَّا ذَاقَ الشَّجَرَةَ بَدَتْ لَهُمَا سَوْآتُهُمَا وَطَفِقَا يَخْصِفَانِ عَلَيْهِمَا مِنْ وَرَقِ الْجَنَّةِ.
bu ikkilen şu daraxtning mevasini shundoq yebdi. Yeyishigalamcho bularning avratlari echilib qoldi. Avratlari echilib qolib, shuning bilan bular daraxt jannatdagi daraxtlarningki yupurmaqlari orqali o'zining avratlarini cho yepishqa boshladi. O'zining avratlarini yupurmaqlarini jiq-jiq elib cho yepishqa boshladi. Aslida Allah subhanahu wa ta'ala وَلَا تَقْرَبَا هَذِهِ الشَّجَرَةَ deb cheklagan. Hatta yemangli daraxtning mevasidan demay, qat'iy qilishib qolmanglar. Qat'iy bu daraxtning yana kelib qolmanglar deb mushnaq cheklagan. Lekin shayton o'zining yili uslubi bilan, aldamchiligi bilan, qasam qilishlari bilan cho bularni go'ldab, oxiri cho bu cheklangan mevadan yeyishga sabab bo'ldi. Mush vaqtda Allah subhanahu wa ta'ala bularni cho chaqirishga boshladi. Bularga xitob qildi. Nima deb xitob qildi desa, وَنَادَاهُمَا رَبُّهُمَا أَلَمْ أَنْهَكُمَا عَنْ تِلْكُمَا الشَّجَرَةِ وَأَقُلْ لَكُمَا إِنَّ الشَّيْطَانَ لَكُمَا عَدُوٌّ مُبِينٌ. Bu ikkilenni Allah subhanahu wa ta'ala nida qilib chaqirib, men sizlarni mush daraxtning mevasidan yeyishdan cheklamaganmi? Bu daraxtning tuyiga qat'iy yaqin kelib qolmanglar. Mevasini qat'iy yemanglar deb cheklamaganmi burun? Men sizlarga shayton sizlarning uchuq dushmaninglar, qat'iy shaytonning buyrug'iga yaqinlashib qolmanglar. Shaytonga yaqin bo'lib qolmanglar. Shayton sizlarning dushmaninglar demaganmi? Debcho Allah subhanahu wa ta'ala bularga kaydi. Bularni biroz aybladi. Allah subhanahu wa ta'ala chunki boshqa bir oyatda bayon qiladi. Nima deb desa, ya Adamu inna hadha aduwwun laka wa li zawjika fala yukhrijannakuma min al-jannati fatashqa. Ey Adam, bu iblis, bu shayton sening va sening ayolingning dushmani. Aniq dushmaninglar bu. Hazar e'lonla buningdan. Bu shaytonning kayniga kirib, sizlar jannatdagi ma huzur halovat ne'matdan quruq qilib dünya hayotidan bo'lgan jafo mushaqqatlik hayotga sizlarning chiqishinglarga shaytonga bo'ysunib bu sabab bo'lib qolmasin. Yani jannatning qo'g'ilishinglarga shaytonga agishishinglar sabab bo'lib qolmasin. Shaytonga agishib qolsanglar jannatning qo'g'ilinisizlar deb Allah subhanahu wa ta'ala bularga aniq bildirgan. Lekin aniq bildirgan bo'lsa-mu, bularcho buni unutib qoldi. Şunun bilan Allah subhanahu wa ta'alaning kayığını, xapoğunu, bularni ayıplıganligini anlagandan keyin Adem alayhissalam bilan Havva anamiz o'zininki shaytonning aldam xaltisiga tushganligini bildi. Shaytonninki bularni aldıganligini, xatolik qilib qolganligini tunidi. Shuning bilan bular Allah subhanahu wa ta'alaga o'zining xatoligini e'tirof qilib, günahlarının affu kılınışını talep qilib, Allah'tan rahmet ve mağfiret talep qilib, Allah subhanahu wa ta'ala özü ügetken duanı çoğu qilishga başladı. Allah bir Sure Baqara'daki ayette deydi: "Fetelaqqa Adamu min rabbihi kelimat, fetaba aleyhi innehu huve't-tevvabur rahim." Allah subhanahu wa ta'ala Adem aleyhisselam'a bir sözünü, yani nima deb dua qilishni ügetdi. Bu sözünü ügengendan keyin, bunu qabul qilgandan keyin Adem aleyhisselam bilan Havva anamiz bu duanı qildi. Shuning bilan Allah bularning tavbasini qabul qildi, tavba ato qildi, tavbaga muvaffaq qildi. Chunki Allah subhanahu wa ta'ala rahim, bandalari kuyindigan, tavbalarini qabul qildigan zot bo'lg'achqa. Bu ügetken söz nima? Allah'tan Adem aleyhisselamga tushgan söz nima desa, Allah subhanahu wa ta'ala A'raf surasida buni hikoya qilib, Adem aleyhisselam bilan Havva anamizning tili bilan qala robbana zalamna anfusana va illam taghfir lana va tarhamna lanakunanna minal khasirin. Bu ishkelan ey Parvardigarimiz, biz sizning buyruqlarini unutib, ma daraxtning mevasiga yaqinlashmanglar degan buyruqni unutib, bu daraxtni yeb qoldik. Mevasini yeb qoldik. Shu orqali o'zimizga o'zimiz zulm qilib qoldik. Ey Parvardigarimiz,
sizlar bizning gunohlarimizni afv qilmisizlar. Sizlar kechirmisizlar, sizlar bizga rahim qilmisizlar, biz zolimlardan bo'lib qolamiz. Ziyon tatqanlardan bo'lib qolamiz deb bo'lacho Alloh subhanahu va taologa yalvarib duo qilishga boshladi. Allah subhanahu wa ta'ala bu ikkalanninki tavbasini, duosini qabul qildi. Lekin qabul qilgan bilan bu tavba bu ikkalanning jannatdan chiqarilishiga to'sanji bo'lanmay qoldi. Tavbasini qabul qildi. Qiyomat kunicha bularga jazo yo'q. Tavbani qabul qilganlik uchun. Lekin qilgan gunohninki jazosini mush dunyoda tatdi. Yani cennetin qo'g'ilnish, jannatdan zamonga tushirilish orqali bu gunohninki shumligiga uchirdi bular. Alloh subhanahu va taolo shu sura A'rafda bu haqda qala ihbitu ba'dukum li ba'din aduw wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Sizlar zamonga, yani shayton bilan iblis, şeytan, yani iblis degan şu şeytanın şu bu şu Adem ve Havva bir tarafımda, iblis bir taraf, bu üçcanlı birisi bir saniye. Yani Adem bilen Havva ikisi bir, iblis şu bu ayrım tabi birisi bir saniye düşman bulap düşünler. Yani zımında bu küreş şu devamlışıdı o. Yani Adem balları ölen şeytan iblisinin evlatları oturustaki küreş birisi gibi boğan düşmanlık şeytanның bularni azduruşiga her daim hareket qilishi bu qiyomat kunigacha davomlashadigan shaklda hammani cho zamonga tushinglar deb buyurdi. Bularning hammasi zamonga tushdi. Bu zamonda sizlar yashaydigan, xotirjam bo'ladigan, sizlarningki yashashinglar uchun ta qiyomat bo'g'ichilik urun shu zaman shu tayyorlandi sizlar uchun ashaga tushinglar deb cho buyruq qildi. Demek bu ayetin insanның muş yuqoridagi vaqalikdan insonninki izishida, insonning xatolikka tushib qolishida, unutib qolishi bularning hammasi inson o'zi Allohning buyrug'ini eslab turmasa, insonning tabiatida bor unutib qolish bor, shaytonning yelmikiriga, suiqastiga aldinish, işinip qilish ahvollar cho inson bulduğanlığa bir işaret var bu vaqalikda. Şunun için inson müminle alohida dikkat qilishi lazım. Nurg'u vaqtda şu şeytan şekillik iblis uslubida nurg'un eski insonlarni yaxshi müminlarni aldaydi. Go'ldaydi. Suiqasd qiladi. Yalg'on qasam deganni bugungi kunda acayip çıkkılıdı nurgun insanlar. Soğudisat qasam qılıdı, ticaret, şirketçilik, hatta münasebet oldu şu nurgun yalgan qasamlarını qılıdı. Bu yalgan qasamını qilish bu şeytanның işi. İblisning işi. Şunun için biz muşu derslikdeki asaslık şunda yalgan qasam qılıdığan, şeytanның hilimikirligi işinip qalıdığan muşundaq ahvallardan ço yiroq turishimiz kerak. Alohida hazar eylishimiz, diqqat qilishimiz kerak. İnsanlarning ichida shayton kabi, shaytondinmi, hatto usta, hiligar mushundaq insonlar bor. Shaytonga ustaz bo'la oladigan insonlar turibdi bugungi kunda. Shuning uchun bularning mayli da'vo sipida bo'lsin, mayli tijorat ishlarimizda bo'lsin, mayli hayotimizda bo'lsin, bularning aldam xaltisiga tushishdan, bularning chiroyli gaplariga oldinib qilishdan hammamiz hazar eylishimiz lozim. Alloh subhanahu va taolo mush vaqalikdagi qissalardan yaxshi ibrat olib, hayotimizda shaytonning aldam xaltisiga tushmay, to'g'ri yo'lda yashashni nasib qilsin. Alloh subhanahu va taolo hammamizni Qur'oni Karimdagi qissalardan yaxshi foydalanib, dünya ve ahiretligimiz üçün yaxshi tirishchanlik qilishga nasib qilsin. Allah hammadan razı olsun. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illallah nastagfiruka ve natubu ilayk.
وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِّن قَبْلِكَ مِنْهُم مَّن قَصَصْنَا عَلَيْكَ وَمِنْهُم مَّن لَّمْ نَقْصُصْ عَلَيْكَ وَمَا كَانَ لِرَسُولٍ أَن يَأْتِيَ بِآيَةٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ